Barat kechasi qaysi kunga to'g'ri keldi? U haqida ma'lumot bersangiz. Barat kechasini arab tilida Laylatul Nisfi minash Sha'ban deyiladi. Sha'ban oyining yarimi kechasi, ya'ni 14-chi kuni kechasi bo'lib, 15-chi kunga o'tadigan kecha Barat kechasi deyiladi. Bu kecha to'g'risida ma'lumotlar, gap-so'zlar nihoyatda ko'p. Lekin ularni jumlasi hammasi asosga, ya'ni ki qattiq kuchli asosga ega bo'lmagan gaplar. Hadislar bo'lsa zayıf hadislar hisoblanadi. Shuning uchun bu kechani ibodat bilan o'tkazgan yaxshi. Nafl namozlar o'qish bilanmi, ilmiy majlislar qilish bilanmi yoki boshqa bir holatlar bilanmi, bu yaxshi narsa. Lekin hozirgi kunda joriy bo'lib turgan 100 rakat namoz o'qish kerak, 200 rakat namoz o'qish kerak, unda mana uni zam sura qilish kerak, undoq qilish kerak, bundoq qilish kerak degan narsalar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan yoki katta sahobalardan qolgan gaplar emas. Keyinchalik ba'zi bir odamlar o'zlari qilgan bo'lishi mumkin, lekin bu shariat emas. Bu buyruq emas. Qilmagan odam u bo'ladi, bu bo'ladi degan narsa emas. Savob umidida bo'lgan odam qilsin, faqat shariatning hududida nafl ibodatlar, boshqalar duolar qilsa o'zining ishi. Lekin haddan oshirib yuqoriga chiqarib yubormaslik kerakligini ulamolarimiz doimiy ravishda ta'kidlab kelishadi.